Assalomu alaykum, hurmatli aziz suhbatdoshim. Bugungi darsimiz nafaqat nevrozga uchragan insonlarga, balki har bir rahbarga, har bir ota-onaga, har bir studentga, har bir o'smirga, har bir yoshi katta insonga, har bir psixologga ham kerak mavzu. Qanday mavzu deyotgan bo'lsangiz, bizning miyamiz haqidagi mavzu. Ya'ni bizning miyamiz qanday bo'lsagina biz nevrozdan chiqamiz, depressiyadan chiqamiz. Bizning miyamiz qanday ishlasa biz depressiyaga kirmaymiz, stressga chidamli bo'lamiz. Qaysi sir borki biz yaxshi yashaymiz? Bugun shu haqda. Siri nimada? Siri sizning ichingizda sub shaxsiyatlarni, ya'ni sizning ichingizdagi har xil sizni boshqaradigan meningizni ichida bitta donosi borligidadir. Shu haqda alohida doskaga yozib, chizib, tushuntirib beraman. Demak, yuqorida aytib o'tganimdek, bizning ichimizda bir nechta ong mavjud. Bir nechta aytaylik subshaxsiyatlar bor. Masalan, mana umumiy bizning miyamiz bo'lsa, shu miyamizni bir qismi ratsional ong, bir qismi esa emotsional ong. Mana shu emotsional ong bilan ratsional ongni birlashtiruvchi dono ong, dono men, dono yarashtiruvchi, dono hamkor, dono boshqaruvchi bo'lishi, ya'ni mana shuni o'rtasida dono men, dono ong bo'lishi insonni stressga chidamliligi haqida axborot beradi. Ya'ni qachon bizni emotsiyalar boshqaradi? Biz g'azabga tushsak, qo'rquvga tushsak, xavotirga tushsak, impulsiv fikrlar kelib qolganida, birdan nomaqbul axborotlar bizga bir to'fondek kelib qolganida bizni emotsional ongimiz boshqaradi. Sizga yoqmaydigan, sizni hayotingizni ostin-ustun qiladigan, sizni hayotda qo'ygan qadamlaringizni yo'qqa chiqaradigan, ko'madigan narsalar g'azabga olib keladi. G'azab butun tanangizni yondiradi. G'azab butun tanangizga benzin quyadi, kuch beradi. Siz hissiyotga to'lib baqirasiz, chiranasiz, boshingizni mahkam ushlaysiz, og'zingizni baland chiqarasiz. Bu g'azab, ruschasiga yarist deb aytamiz. Jahl bu. Mana shu holatga tushgan insonlar ikkinchi qadamda nevrozga uchrashadi. Men qachondir oilaviy mojarolar ichida qoldim. Juda ham ayolimga qattiq baqirdim. Farzandimni qattiq urib tashlaganimni eslayman. Men rahbarim oldida o'zimni tuta olmadim. Ko'pchilikning orasida baqir-chaqir qilishga majbur bo'ldim. Men qo'limdan hech narsa kelmayotgan paytda ularga tushuntirishni boshqa yo'lini topa olmadim. Men baqirdim. Mana sizda emotsional ong ishlayapti va emotsional ongni haddan oshishi, emotsional ong sizga buyruq berishi, emotsional ongni sizni hayotingizga mana bunaqa to'lqin sifat o'zidan keyingi asoratlarini urishish,
kimlar bilandir kelishmay qolish, kimlar bilandir kurashish, uyga kelib ham haligi g'azabdan tusha olmaslik, ishxonada olib kelgan g'azabni uyda sochvorish kabi emotsional ongni sizga o'tkazayotgan ta'sirotlaridan kelayotgan asorat nevroz deyiladi. Endi ratsional ong. Ratsional ong sizga buyruq beradi. Esingdami deydi. Sen deydi, büyük odam bo'lmoqchi eding deydi. 36 yoshda sen uying, mashinang boshqaradigan kresloing bor bo'lishini xohlagan eding. Esingdami deydi. Esingdami deydi. Sen birovga kulgi bo'lishni xohlamagan eding. Nimaga bo'layapti deydi. Nima uchun mana bu ishni bajara olmading? Nima uchun mana bu ishni senga qarshilik qilishdi? Nima uchun mana bu ishda sen yon bosding? Nima uchun mana bu ishda sen nima qilishni bilmading? Mana qarang, bular hammasi uchi bor. Bular hammasi pichoq. Bularni hammasi sizga pichoqdek tiqiladigan fikrlar. Bu fikrlar ratsional o'yinda sizni urushishga olib keladi. Bir-biri bilan urushtiradi. Kechasi bilan urushib chiqasiz. U bilan urushib chiqasiz fikrlaringiz bilan. Nimaga ayta olmadim, nimaga qila olmadim, nima uchun bunday bo'ldi, nima uchun unday bo'ldi, nima uchun bunaqa og'ir narsaga uchradim, nima uchun bunday yomon vaziyatga tushib qoldim deya siz fikrlar to'qnashuvini, qadriyatlar to'qlashuvini ichingizda paydo qilasiz. Demak, mana shu sizga pichoq sanchadigan tig'li fikrlar sizni o'zingizga jarohat yetkazadi. Bu fikrlar paydo bo'ladi, sizda g'azab paydo bo'ladi. G'azab paydo bo'ladi, siz o'zingizni boshqara olmay kerakmas harakatlar, kerakmas gaplar gapirib qo'yasiz. Va dialektik behavioral terapiya shu narsani o'rgatadiki, sizning miyangizda dono men, dono men, dono ong miyangizdagi boshqaruv taxtini egallar ekan, sizni hech qanaqa tig'lar va hech qanaqa hissiyotlar boshqarmay qo'yadi. Sizni faqatgina dono men boshqarishni boshlaydi. Aytishadiki, Zerinuz opa, siz ham quyushqondan chiqasizmi? Zerinuz opa, sizda ham nafrat, g'azab, sizda ham bir sizni boshqaradigan hissiyotlar bo'lib qoladimi? Bo'lib qoladi. Bo'lib qoladi. Ammo har doim men ularni boshqarish uchun dono menni yoqaman. Dono men. Ya'ni mana shu dono men mana shu joyda taxtga o'tiradi. Taxtga o'tiradi. Mana shu taxtga o'tirgandan keyin fikrlarga qarab, hoy fikrlar. Shu fikrlardan hozir foyda bormi? Hissiyotlar. Bu kelayotgan kerak va keraksiz fikrlarni deb hozir meni urushtiryapsan. Hozir meni hurmatimni yo'qqa chiqaryapsan. Ishxonada baqiroq, o'zini tuta olmaydigan insonga aylanyapman. O'z fikrlarimni aytib berishni o'rniga qandaydir kerak va kerakmas gaplar og'zimdan chiqib ketyapti deydi va ratsional ong bilan emotsional ongni kelishtirish borasida maqsadli yashashni boshlaydi. Hozir bu gapimdan menga foyda bormi? Hozir mana bu aytayotgan gapimdan unga foyda bormi? Bu gapim meni qanchalik g'azabga tushirdi?
Bu fikrim meni qanchalik qo'rquvga olib bordi. Bu gapimdan qanchalik xavotirim paydo bo'ldi. Mana bu o'yu fikrim qanchalik meni uyalchang qilib va oxir oqibatda o'zimni yomon ko'rgizdi. Nimani o'ylayapsan? Nima bu? Qanday qilib o'zing ko'rsatyapsan? Deb men avval kuzatadi sizni, sizni diagnostika qiladi, sizga kasalligingiz haqida axborot beradi. Kasallik deganda kasal fikr, kasal hissiyot, ya'ni buni invalidizatsiya deymiz. Invalidizatsiya sizni invalid destruktizatsiya deymiz. Ya'ni strukturangizni parchalab yuborgan, ya'ni yaqqol menni maqsadga bir vayrakayga butun kuchi, butun imkoniyati bilan boruvchi menni o'rniga sizni bo'lib tashlaydi. Bu alohida dushman, bu alohida dushman. Qarabsizki, sizga dushman kerak emas. Siz o'zingizga o'zingiz dushman bo'ldingiz. İkinci dersimizin xulosasi şu ki, demek bizim içimizde bizga hukmdorlik qilayotgan hissiyotlar mavjud. Bu hissiyotlarni reaktiv hissiyotlari, ya'ni qo'rquv, xavotir, uyalish, o'zimizni ayblash reaktiv hissiyotlar va katastrofizatsiya deymiz, katastrofa, ya'ni miyada bir zilziladek, momaqaldiroqdek, vayronadek sizga keluvchi aytaylik fikrlar. Ana o'shalarni sizga do'st, ya'ni o'zing qanday fikr ishlab chiqarishing kerakki, hozir maqsadga borishing kerak. Senga sizga qaynona xunuk gapirib qo'ydilar. Sizga turmush o'rtoq juda ham bir asoratli, qalbga tegadigan gap gapirdilar va siz bu bo'layotgan gaplarni, bu bo'layotgan voqealardan o'zingizni abgor, o'zingizni jarohatlangan, hech narsaga yaramaydigan, hurmat qilishmaydigan inson emas, maqsadli inson. Men mana shu oilada o'zimni yo'qotmasdan baribir o'zimni mavqeyimmi, o'zimni salohiyatimmi, o'zimni joyimmi saqlab qola olaman. Hozir bu gapga kelayotgan o'sha aytaylik invalid qiluvchi gapga, o'sha hissiyotga siz ratsional, dono men bo'lib o'zingizga olmasdan keyin gaplashsak maylimi? Deya olishingizni o'zi sizni nevrozga va depressiyaga olib ketmaydi. Birinchi depressiyaga va nevrozga olib ketmaslik uchun stressga chidamlilikni yoqish kerak, uning uchun anglashingiz kerak, mohiyatini tushunishingiz kerak, yashashingizni, hissiyotlar ishlab chiqarishingizni va fikrlashingiz jarayon. Buning uchun sizga dono men kerak. Sizning ichingizda aqlli meningiz, dono meningiz bormi? Bo'lmasa, o'shani paydo qilingda, nima bo'lganda ham sen o'zingga jarohat yetkazmaysan. Nima bo'lganda ham senga tig' tekizadigan, pichoq sanchadigan fikrlarga menga hozir sanchmagin bu nimani. Senga shunaqa gap gapirdi, rasvo bo'lding degan gap gapirma. Men rasvo bo'lganim yo'q. U gapirsa, u o'zidan kelib chiqib gapirdi. Lekin men o'zimga jarohat yetkazmayman deb dono men sifatida o'zingiz bilan fikrlashing, ichki suhbat yuriting va shu oqibatida, ya'ni ichki suhbat yuritish oqibatida hissiyotlaringizni, emotsiyalaringizni boshqaring. Demak, dialektik behavioral terapiyaning 4-ta yo'nalishi: anglash, stressga chidamlilik, hissiyotlarni boshqarish va shaxslar aro munosabatni bir sizga ratsional, foydali tarzda yashash tartibiga aylantirish uchun eng kerakli sir dono meningiz bo'lishi kerak ekan. Bugun donolikni yo'qasiz. Bir insonni juda ham dono deyishar ekan.
shunchalik o'sha inson donoki sen gapirmasingdan ichingdagi gapni biladi. Shunchalik u inson donoki sen ertaga nima bo'lishingni bila oladi. Va o'sha insonni oldiga borib so'rashibdi. Sizni donoligingiz nimada? Haligi inson bir piyolaga choy qo'yib beribdi. Choy esa juda ham issiq ekan. Qaynoq choyni piyolaga qo'yib ichim mehmon deyotganida piyolani to'lib toshguncha qo'ygan ekan, haligi piyoladan qaynoq suv toshib o'sha savol berganlarni qo'liga, oyog'iga to'kilib ketibdi. Biz sizni aqlli inson desek, g'irt ahmoq ekansiz-ku. Qarang, piyolaga choy quyib berdingiz-u, ustimizga to'kdingiz deganida o'sha dono inson aytgan ekan. Agar sizning piyolangiz bo'sh bo'lganida uni ichiga kimdir qaynoq suv soladi, toshirib yuboradi, kuyasiz. Agar piyolangizning ichi axlatga to'lganida unga qanchalik men yaxshi choyni me'yorda quyib bersam ham siz o'sha axlatni qo'shib ichasiz. Siz mening quyib bergan choyimga muhtoj bo'lmang. Shunda kuymaysiz. O'zingizni piyolangiz, o'zingizni ichadigan suyingiz va chanqamagan tanangiz bo'lsagina kuymasdingiz degan ekan dono inson. Qachonki sizning ichingizdagi mana shu piyola o'zingiz bilgan men mana bu vaziyatda o'zimni mana bunday tutaman degan qonuniyatlardan iborat bo'lsa, hech kim sizning ichingizga qaynoq suv quyib yuborib kuydira olmaydi. Hissiyotlaringiz chumbusdan chiqmaydi, fikrlaringiz sizga dushmanga aylanmaydi. Dialektik behavioral terapiya darsini 2-chi darsini yakunladik. Bu dars asosiy qismlardan iborat bo'lib, sizga berayotgan darsimiz asosiy qismlardan iborat bo'lib, o'zingizni qanchadir tiklab olishingizga yetadi. Va keyinchalik kognitiv behavioral terapiya darslarini ham siz azizlarimga tuhfa tarzida bermoqchiman. Sababi internetda o'zbek platformasida mana shunaqa tekin darslar, tekin insonlarga yordam berish platformasi juda ham kamayib ketyapti. Shuning uchun men siz azizlarimga tekin, beminnat, bepul mana shu darslarni bermoqchimanki, qachonki zebin sopa qo'rquvni, vahimani, xavotirni yo'qotsa, yender terapiya bilan ishlab berib, miyani o'chirgandan keyin shu inson yana shu holatiga tushmasligi uchun mana shunday yashasagina boshqa qaytalanmaydi degan sizlarga bir murojaatim bor. Darslarni har bittasini yaxshilab tushunib olishga harakat qiling. Ikki marta eshitishdan erinmang va har kuni foydalaning. Dono men sizni podshohingiz bo'lsin. Bugundan boshlab siz dono insonga aylandingiz. O'zingizga jarohat yetkazmaysiz. Nevroz va depressiyaga tushmaysiz degan umiddaman. Bizga murojaat qiling 95lik 166 26 62. Nevrozlarda, qo'rquvlarda, vahimalarda, yopishqoq fikrlarda, obsessiv kompulsiv buzilishlarda biz va bizning jamoamiz siz bilan ishlashga tayyor.